Ofisdagi romantika yoxud biznes taklif. Rani, senga sovg'am bor. Bu proteinli suv. Bu senga yaxshi energiya beradi. O, sizga rahmat. Arzimaydi. Rani. Test natijasini qachon olsam bo'ladi? Bu kompaniya kelajagiga ta'sir qilishini bilasanmi o'zi? Ha, meni kechiring. Eshitaman, janob. Ha, 10 daqiqada. Yaxshi. Rani, men seni direktoringman, shuni unutma. U bilan masofani saqla. Men seni yaxshi bilaman. Aftidan, Rani bu loyiha haqida qayg'urayotgani yo'q. Uni bu o'zini tutishlari meni tashvishga solyapti. Janob, siz xato o'ylayapsiz, u unday emas. Agar bu loyihada biror bir ko'ngilsizlik bo'lsa, bunga aynan sen javob berasan. Ha, gapingizni tushundim. Tug'ilgan kuningiz bilan. Tug'ilgan kuningiz bilan. Tabriklayman. Sizga nima sovg'a olishni juda ko'p o'yladim. Shuning uchun shu sovg'ani oldim. Sizga yoqadi degan umidda Davomi bor. Chiqsam tugadi.